4 kalima bilan 4 soniyada hayotingizni qutqaradigan duo. Bir odam payg'ambarimiz alayhissalomdan so'radi: "Yo Rasululloh, men Allohdan biron nima so'ramoqchi bo'lsam qanday so'ray?" Payg'ambarimiz aytdilar: "Shunday so'ra: Allohumma g'firli, Allohumma arhamni, Allohumma afini, Allohumma arzuqni." Allohim meni kechir, Allohim menga marhamating ila muomala qil, Allohim menga ofiyat ber, yo Rabbi meni rizqlantir. Bu 4 kalimani aytsangiz, sizning dunyoviy ishlaringizni ham, oxirat ishlaringizni ham go'zallashtiradi. Bu go'zal duo ayni vaqtda payg'ambarimiz alayhissalomning ikki sajda orasida qilgan duolaridandir. Bu duoni biz qachon, qanday qilamiz deganlarga javob bo'lsin. Ikki sajda orasi, sajdadan ko'tarilganingizda ikkinchi sajdaga ketmasdan avval u duoni qilsangiz bo'ladi. Bizlarga qisqa yo'ldan, juda ham qisqa yo'ldan dunyo va oxirat saodatini va'da qilgan Robbimizga hamd.